Қаранки, құрматли, томошабин, донорларымыз, бұл гәпні бейгіз айтмаген. Инсан бақт үшін, құш есі парвоз үшін ерайген деп. Бұл жүді қам тоғыры гәп. Ассаламу алейкем, өзіні бақтиор, онларына біз білен бақам көрші шайланген, құрматли, теле томошабин. Мана қаранки, яны фұрсат етіп, сіздер білен, интамақ, мұна бар күн. Топ наво дастыру арқалы көршіп тұрганымызан жүдейін қорсамыз. Бүгін жүдейін бақтиор сана десек мен болағы болмайды. Сабабы ке, сөз мүлкінің сұлтаны, ұлық шайыр ва мұтафаккер, давлат ва жамаат арбабы, Алишер Навойны тавалуд күні. Шу мұнасабат бұдан айнан біз Алишер Навойны ғазарларынан ерілген. Күй ва қошықларыны, айнан санат оламыны өлмәз мүлкіге айланген күй ва қошықларыны сіздеріні әтібарыңызге хавалы қылыш арафасынамыз. Ва бұның үшін біз өз ішіні мұқыр үстасы, үстаз санаткор, Зохир Овоз сахобы, 7 яштан 70 яшкача болген тыңдаушыларының қалбына зафт ете алған инсан. Расылжон Хайтмұхаммадовны тәкліп қалғанбыз. Айнан Расылжон Хайтмұхаммадов тамандан бүгін жарайын сочышке шайланған таранылар, шуанчым көмір ке сізлеріні бейфарқ қолмайды, қолдырмайды. Демек, экран қарсыға яқырақ келін, ва айнан топ наво дастырда жарайын сочышке шайланған күй ва қошқылардан бақраман болын. Қарау көзім келу мардым, қарау көзім келу мардым, лүгімді фан қилғим. Көзім қарасы да мардым, Кіби ватан қыл ғил ваян. Үзін гүліға кәңіл бәзесін ясап гүлшан. Қадиң халға жан гүл, шәнен кәмән қылғил Kavaringa bagir khanadan hina bagla itinga gamzada janris tasin rasan qilbi Yüzing ve sağlığa yetsin desen kengimlerini ya.
Saçin başın ayak Çin ile aşken kılgı Hazan spalge evalbanimas mani uban tavda yarig nadin tkan qalbi Zide terni körü Ölsem rafik meni Afiyat
Çünkü bana verdi makam Süreyi ve şans valleyni girdi Sübişan Subhanun il atim va nafai ruhul kudus shamdun kunji fakhrun ravzai darus salam sayyid subhan Dao nasi birle malayik kuşların Alda koynay rişteyi Zuhtur yağyu birle dao Ne içinde Lala ruhlar Dazmıda Kandır tügel Hem nazarda Simberler Mülküde Savda uyan Hem köngülde nazanınlar Sübeti bulgenini هم نظر ده مخشبی لر صورتی باری تمام ناگهان شاه بزمده جانم و اشتی Afati Men uzundan Kettim o Bilmem Kayan Kıldı Hıram Men uzundan Kettim o Bilmem Kayan Akıl yetti Kalmadı Canı Könül Geçti zuhd ile Sevdalarım intikam
kim yetkayi illa shoh gardun ishtishao Bosh olib ketkil urib avvorani dashtilakon surayi va shams lalayni erdi Izlaganlar bizni saroyi balodan izlangiz Izlaganlar bizni saroyi balodan izlangiz Hicran ile deştu Beladan izleyiz Vamku Ferhad Mecnun Bigleru Vadi ara Bulsener Payda Menihem Bul ara Nuqtayamlu kim vafa üzre qilirkan otib raqam Eşkotini davna ahli vafa Thank you.
آغز شوقیدم نوایی Ya adan dashti daya mulki fanan adan izlangi Мана хурматли тамошабин, Расулжон Хайтмухаммадов тамонидан ижро этилаётган, Алишер Навойнинг ғазалларидан ярилаётган куй ва қўшиқлар сизларга ёрқин хотиралларни, гўзал дақиқаларни тақдим этилаётган бўлса ажаб эмас. Ҳозирда эса Алишер Навойнинг ижодига бир назар ташлаймиз. Яъники, Хилола Ашурова тамонидан тайёрланган лавҳани сизларнинг эътиборингизга ҳавола қиламиз. Алишер Навойи буюк ўзбек шоири, мутафаккир, давлат арбоби. Алишер Навойи 10-12 ёшларидан шеър ёза бошлаган. Тарихчи Хондамирнинг ёзишича, ёш Алишер Навойининг истеъдодидан мамнун бўлган Мавлоно Лутфий, унинг Оразин ёпқоч кўзимдан сочилур ҳар лаҳза ёш. Бўйлаким пайдо бўлур, юлдуз ниҳон бўлғач қуёш. Матлали ғазалини тинглаб, агар муяссар бўлса эди, ўзимнинг 10-12 минг форсий ва туркий байтимни шу ғазалга алмаштирардим деган. Алишер Навойи 15 ёшида шоир сифатида кенг танилган. Шеърларини туркий ва форсий тилларида ёзган. Алишер Навойи 13-14 ёшларида отаси ҳаётдан кўз юмади. Уни Абулқосим Бобур ўз тарбиясига олади. Катта бадий истеъдоди учун ғоят эзозлайди. 1456-йили октябрда мамлакат пойтахти Хироттан Машҳадга кўчирилади. Абулқосим ёш Алишерни ҳам ўз хизматида бўлган Ҳусайн Байқоронни ҳам Машҳадга олиб кетади. 1457-йилнинг баҳорида To'satdan Abulqosim Bobur ham vafot etdi. Alisher Navoiy uchun bu otasi vafotidan keyingi ikkinchi og'ir judolik bo'ldi. U Mashhad madrasalaridan birida o'qishni davom ettirdi. Alisher Navoiy oilasining xohish rag'bati Husayn tomonida bo'lib, Mashhadda oddiy bir mullavachcha sifatida yashadi. Shoirning bu davrdagi ijodida o'z yurtini sog'inib yozgan g'azallari talaygina. Orada xususan yoz fasllarida Hirotga borib kelib ham turgan. 1463-yilda esa u uzil kesil Hirotga qaytdi. Alisher Navoiy mansub adabiy hayotda she'riy janrlardan g'azallar, qasida ayniqsa muammo yozishga qiziqish kuchli edi.
Alisher Navoiy Farsi devoniga 373 muammo kiritgan. Shunday adabiy mayillar tufayli 1485-yil muammo yozish qoidalari haqida maxsus mufradot asarini yaratdi. Ko'rgali husningni zoru mubtalo bo'ldim senga. Ne baloliq kun edikim oshino bo'ldim senga. Har necha dedim ki kun kundin uzay sendan ko'ngil. Vaqti kun kundin battarak mubtalo bo'ldim senga. Men qachon dedim vafo qilg'il menga zulm aylading. Sen qachon deding fido bo'lg'il menga bo'ldim senga. Qay pari paykarga dersan telba bo'lding bu sifat. Ey pari paykar ne qilsang qilmanga bo'ldim senga. Ey ko'ngil tarki nasihat aylading ovora bo'l. Yuz balo yetmas ki men ham bir balo bo'ldim senga. Jomijam bir lahzir suyi nasibimdir mudom. Soqiyo tarki joh aylab kado bo'ldim senga. G'ussa changidim Navoiy topmadim ushoq aro. To Navoiydek asiru benavo bo'ldim senga. Alisher Navoiyda o'zbek tilida xamsa 5 doston yaratish maqsadi yoshligidan bo'lgan. Bu maqsadini 1483 va 85 yillarda amalga oshirdi. Asar o'zbek adabiyoti shuhratini olamga yoyib, jahon adabiyoti durdonalaridan biriga aylandi. 18 ming olam oshubi agar boshimdadir. Ne ajab chun sarvinozim 18 yoshimdadir. Desa bo'lg'ay kim yana ham 18 yil husni bor. 18 yoshimda buncha fitna kim boshimdadir. 18 yil dema 180 yil olsa uldurur. Husun shohi ul balolar kim ko'zi qoshimda. Hayrat etman husni naqshidaki har hayrat ki bor. Barchasi ezit taolo sunni naqoshimdadir. Tananga simu ichina tosh muzmar ko'nglidin. Aqlig'a yuz hayrat ul oyining ichu toshindadir. May ketur ey muh ki yuz hayrat aro qolmish masih. Bul ajablar kim bu eski dayir qufoshindadir. O Navoiy to'kdi ul oy furqatidin bahri ashq. Har qachon boqsang quyosh aksi anin yoshindadir. Istaganlar bizni sahroyi baloda istangiz. Vodiyi hijron ila dashti fanoda istangiz. Vomiqu Farhodu Majnun deklar ul vodiy aro bo'lsalar paydo mini ham ul aroda istangiz. Yuz alarning ishqcha dardu balo g'ussag'a tolib el boshiga kelgan mojaroda istangiz. Eyki istarsiz savodul vajh fiddoriyidin bo xabar bo'lmoq mini yuzi qaroda istangiz. Ko'nglim ul zulf ichradur zinhor ishqim sharhini istamang men telbada ul muttaloda istangiz. Nuqta yanglig kim vafo uzra qilur kotib raqam ishq o'tining dog'ini ahli vafoda istangiz. Og'zi shavqiydin Navoiy ittioni istarel yo odam dashtida yo mulki fanoda istangiz. Xamsadan keyin Navoiy yana bir qancha asarlar yaratdi. 1485-yil o'zining mashhur Nazm ul Javohir asarini yozdi. Bunda birinchi xalifalardan bo'lmish Hazrat Alining 266 ta hikmatli gapi ruboiy tarona shaklida bayon etilgan. O'sha davr kitobxonlari, jumladan tarixchi Xondamir bu asarni g'oyat yuksak baholagan.
biz ikki til haqidagi mulohazamizni davom ettiramiz. Turkiy tilning bag'oyat boy til ekanligi beshakdir. Binobarin adiblarimiz o'z asarlarini mazkur tilda yozsalar yaxshi bo'ladi. Yozing Mansur. Ma'lumki, tilimizda fe'l turkumi ayniqsa keng rivojlangan. Alisher Navoiyning she'riy dahosi 15-asr oxirlariga kelib yana jo'sh urdi. U 2 yil mobaynida ikkita yirik asar, Lisonut Tayr dostonini va Muhokamatul Ulug'atayn nomli ilmiy asarini yaratdi. Demak, turkiy tilda fe'l turkumi g'oyat rivojlangan. Bo'lmun. O'ylaymanki, bugun tilimiz yodgorga ayniqsa dahshatli bo'lib tuyulgan. Nima uchun bugun tildan gap ochdim? Biz saltanatimizda xalqni yakzabon qilurmiz. Tili kamol topgan xalq o'z qismatini anglab olur. Zero til hamjihat qiladi. Alisher Navoiyning so'nggi buyuk asarlaridan yana biri Nasriy Pandnoma yo'sinida yozilgan Mahbubul Qulub. U sharq adabiyoti tarixida Shayx Sa'diyning Guliston, Kaykovusning Qobusnoma, Nizomiy Aruziy Samarqandining Chor maqola kabi asarlari qatorida turadi. Bu asarida Alisher Navoiy o'zining hayot yo'lini, boshidan kechirgan turmush mashaqqatlarini yorqin tasvirlab bergan. Tasavvufning vahdat ul vujub nazariyasi ham shu tarzda o'zining badiiy inkosini topgan. Bu bilan Alisher Navoiy tasavvuf g'oyalarini keng kitobxonlar ommasiga badiiy ko'rgan va jonli yetkazishda oliy darajada san'atkorlik ko'rsatgan. Mana hurmatli tomoshabin, hozirda Alisher Navoiyda ijodidan ozgina xabardor bo'ldik va bahramand bo'ldik desek ham adashmaymiz. Ana endi esa sizlarni uncha kuttirmagan holda bugungi dasturimizda mehmoni ustoz san'atkor Rasuljon Haytmuhammadov tomonidan ijro etilgan aynan Alisher Navoiyning g'azallaridan yaralgan kuy va qo'shiqlarni tinglashga yana bir bor chorlab qolamiz. Tarahum kurgizi Aşık oldum Hem vermeyin Çaren asbabın tüzin İşk zar etken Gözüm etmeyin Tarahum kurgizi Bekidir siz aynsızın İşkin Abad kıl Ekidir siz aynsızın İşkin Abad kıl Mundağ etkünçe hayatın Kasredin yadın izi Aşık oldum Hem vermen çaren asbabın tüzin İşk zar etken gözülüp etmey tarahım kürgüzin
keltirdik deman yozgilmangiz ahli zul va Yolunda intikam
qizim keldi u jon ozma bo'lishib Parivash Hajrida Kim Yigladi sabar mu kim ana yanında külgün kelmedi Oh.
Hurmatli tomoshabin, bugun sizlarga ilinganimiz shudir. Agar Rasuljon Xaytmahammadov tomonidan bugun jarang sochgan qo'shiqlar sizlarga go'zal onlarni armug'on qilgan bo'lsa, biz aynan Munavvar kun top navo ijodkorlari o'zimizni behad baxtiyor his qilamiz. Bugungi dasturimizga tashrif buyurgan Rasuljon Xaytmahammadovni ijodlariga barkamol tilagan holda albatta yana biz dasturimizda kutib qolamiz. Shu asnoda esa sizlar bilan kelgusi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayrlashishga majburmiz. Bugun sizlar bilan mustaqil Qirg'iziston farzandi Kamina Farhod bo'ldi. Ya'niki Farhod Mirzo bo'ldi. O'zingiz uchun o'zingizni ehtiyot qiling. Kelgusi dasturlarda yana ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling. Ay, vay, ay.
زاری برآکش عاشقی من سیاس نچید سنا ترکن تا کی مخشر تا کی آبین نوامیدی یا ترکن تا کی مخشر تا